Do'stlarga qoni chiqib qolyapti. Ko'rinib qolyapman. Ha. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun yana bir Titan pechkamizni обзор ini qidiramiz sizlarga. Bilaman, o'zi Instagramga faqat meni deb kirasizlar. Bugun usta bola nima qo'ydi ekan deb qiziqib kirasizlar. Sizlarga rosa qiziqligini bilaman. Bugungi Titan pechkamiz boshqa Titan pechkalardan farqlanadi, chunki buni o'zim yasaganman akalar. 1 million 200, 1 million 300 unaqa arzon narxda bo'lib o'tirmaydi. Bu Titan pechkamizni narxi 1 million 700 ming so'm akalar. Nimaga deydigan bo'lsalar, yaxshiroqni kamerachi bo'lamiz akalar. Mana bunday olyapti, rosa menga kulgili tuyulyapti. Xullas kalom, u sizlarga ko'rinmaydi baribir. Mana pechkamizni hamma yo'g'i 4 litrda bo'lgan. 4 litrda u ham qalin. Orqasini ko'rsating. Orqasini ko'rsating. Bu orqa tomonida bu toshxonasini ko'ringlar. Bu toshxona защитный hisoblanadi. Mayerdan suv quysalar, mayerdan suv purkab chiqarib beradi, anaqa. Suvni purkab chiqarib beradi. Titanimiz bo'lsa yangi 3 litrda bo'lgan 100 litrlik. Tepasiga chiqib ko'rsating. Tepasini ko'rdinglar, bo'ldi, chiqaring. Tepasi akalar mana shu reblosni ko'rgan bo'lsalar, mana shu reblosi akalar suvni bosimini ko'tarib beradi. Ancha-muncha og'ir bosimlarni ko'tarib beradi. Bizga profilimizdan uzoqlashmanglar, pastga nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib xarid qilishinglar mumkin.